Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bakara suresi 164. ayet. Estaizu billah. İnne fi halqis semavati vel ardi ve ihtilafil leyli ven nehar. والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون البتة أسمان لر Albatta osmonlar va yerning yaratilishligida, kecha va kunduzning o'zgarishligida, dengizda insonlarga manfaat beradigan narsa bilan suzib oqib yurgan kemada va Alloh taolo osmondan suvni tushirib, u bilan yerni o'lganidan keyin tiriltirishligida va yer yuzida har bir hayvonlardan tarqatganligida va shamollarni boshqarishligida osmon va yerning o'rtasidagi musaxxar bo'yinsindirilgan bulutda aqlini ishlatadigan qavmlar uchun aql qiladigan qavmlar uchun oyatlar, mo'jizalar, dalillar bordir. Suyuti aytibdilar, inna fi xalqis samawati val ardi va ma fihima min al ajaibi. Albatta osmonlar va yerning yaratilishligida va ularning o'rtasidagi ajoyibot narsalarda vaqtila fil layli va nahari biz zahabi val maji va ziyadati va nuqson kecha va kunduzining ketib kelishligi ziyoda bo'lib va nuqson bo'lishlik bo'lib o'zgarishligida mana kecha ketib kunduz kelyapti, kunduz ketib kecha kelyapti va qishda yozda biri uzun bo'lib biri qisqa bo'lyapti val fulki as-sufuni va kemalarda allati tajdi fil bahri dengizda oqadigan va la tarsubu muqiratan va bu kemalar dengizda oqyapti bir to'xtab qolgani yo'q bir botib qolgani yo'q og'irligidan kemalar nihoyatda og'ir o'zi ham og'ir uning ichidagi narsalari ham qanchalik bima yanfa'un nas minat tijarati wal hamli bu kemalar insonlarga manfaat beradigan narsa bilan oqib yurishibdi, ya'ni tijoratlardan iborat bo'lgan va yuk tashishlikdan iborat bo'lgan. Va ma anzalallohu minas samai min ma'in matarin osmondan Alloh taolo suv tushiryapti, ya'ni yomg'irni. Mana shu narsada mo'jizalar bor. Fa ahya bihil arda bin nabati ba'da mautiha yubsiha yer o'lgandan keyin, ya'ni qurigandan keyin o'simliklar chiqarishlik bilan shu suv bilan Alloh taolo yerni tiriltiryapti. Va bassa farroqa va nashra bihi fiha min kulli dabbatin va yer yuzida har bir hayvondan tarqatdi. Farroqa tafriqa qildi va nashra bihi tarqatdi, ko'paytirdi. Lannahum yanmuna bil khisbi al-kaini anhu. Ya'ni mana shu suv bilan tarqatdi, chunki mana shu suvning sababidan paydo bo'ladigan yashilliklar bilan bu hayvonlar katta bo'lishadi. Va tasrifi riyahi va shamollarni boshqarishlikda taqlibiha junuban va shimalan harratan va baridatan shamollarni janub tarafga va shimol tarafga o'zgartirishlik, burishlik va issiq holatida va sovuq holatida ularni boshqarishlikda mo'jizalar bor. Va sahabi al-g'oymi sahab g'oym ya'ni bulut degani Al-musakhari al-muzallali bi amrillahi ta'ala ya'ni Allohning buyrug'i bilan bo'yinsundirilgan yasiru ila haysu sha'a Allohu Alloh taolo xohlagan tarafga sayr qilib ketaveradi u bayna samai val ardi bila aloqatin osmon bilan yerning o'rtasida turibdi hech qanday bir aloqasiz yerga ham bog'lanmagan osmonga ham bog'lanmagan la ayatin dallatin ala vahdaniyatihi ta'ala albatta bu yerda mo'jizalar bor Allohning vahdoniyatiga dalolat qiluvchi mo'jizalar bor
لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ يَتَتَبَّرُونَ Tedabbur kıladigan, aklını işletedigan kavimler için. Bundan aldığınki ayetinin tafsirini devamı da şeyh kiltirgendi ki وَطَلَبُ آيَةً عَلَى ذَلِكَ فَنَزَلَ Ular Allah'ın vahdaniyeti için ayet, hüccet talep kılışıyordu. Bana şu ayet nazil buldu diyebdiler. Kengirah tafsir kıladigan bu sek. Bundan aldığınki ayette Allah subhanahu ve ta'ala ilahukum ilahu vahid dedi. Sizlerinin ilahiniz bir ilahdır. Bundan başka hiç kendi ilah yok. Ve o rahmandır, rahimdir. Mana bu mükemmel tevhidini beyan kıyandan keyin bu tevhidke deliller kayım kılıyaptı. Allah'ın yekke yegane ma'budligi bütün sıfatlarda, isimlerde yalgızligini ispatlaştığı için hemen biledigen, her kim çünedigen deliller kayım kılıyaptı. Bu ayetlerinin nazil buluştaki sebebi doğrusu da bazı müfessirler, bazı hadislerde keltirişedi. Mesela İmam-ı Suyuti'ye şunge işare kıldılar. Kafirler evvelige Peygamberimiz Aleyhisselam'dan Allah'ın sıfatlarını soruştu. Allah'ını bizge tanıştırgindi. Tanıştırıldı ki mucize talep kılıştı. Bizge mucize görsetken biz kabul kılamızdı. Bazı hadislerde keledi ki müşrikler etti ki bizge şu Safa tağını altın kılıp birgin. Altın gelenip kasın. Kim biz onu Allah'ta yolu da işleteylik. Onge at, kılıç, kural yarak satıp alelik de senge iman getirip, senge koşulup ki Allah yolu da cihat kılelik dedi. Yani zahiren karasız, yakşı gel. Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'a dua kıldılar. Allah Teala Cibril'ini cönetti. Cibril gelip etti ki Allah Teala sizi duayızı kabul kıldı. Safa tağını altınge eğlendirip koyadı. Ama şunda hem iman keltirişmese tarihte ötmegen azab bilen ularge azab veren dedi. Müşrikler evvelige söz verişken idi. Eğer Safa tağı altınge eğlense biz elbette imanı kabul kılamız. Başka gibi buluşu mümkünmez deyişiyordu. Lekin Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke müşriklerini biledi. Köp yalgan gapirişedi. Yalgancı kezzap ular. Ki korktular. Eğer bu sefer eğer gapten kayıtışedigen bu se elbette Allah Teala cüda katlı gazap verip hemesinin helakı varışı mümkün. Şunun için Peygamberimiz Aleyhisselam etti ki ya Rabbi meni ve kavmimni özümüzün halimizge koppoy. Bulardı men asta asta davat kılaman, hidayet keki yani hidayet keledi. Bir denege hemesini hidayet keledi, mucize talep kısık, ular gapide turmese, hemesi halak bu kitadigen busa, bu katta zarar buladı bu. Halin, Peygamberimizgi aşaddi düşman bugen, Peygamberimizi öldürüşke kançali haris bugen, Allah'ın en aşaddi düşmanı bugen, kafirler doğrusu da Peygamberimiz Aleyhisselam, hemesini halak bu keçiliğini, hamasini azobga qolishligiga rozi bo'lmayaptilar. Shularni biz da'vat qilaylik, islomga kelsin deyaptilar. Demak, bizda ham mana shunday bir shuur bo'lishlik kerak, shunday fikr bo'lishlik kerak. Dunyodagi butun insonlarni hidoyatga kelishligi uchun harakat qilishligimiz kerak. Albatta, payg'ambarimiz alayhisalom bu fikrni jihad bilan birga qilgandilar, biz ham jihad bilan birga qilishligimiz kerak. Fakat yine cihat kılıçlığı hem doğrumaz. Fakat yine fikir kısızı cihat kılmasız hem doğrumaz. Doğrusu hem gamisiz fikir kılasız hem cihat kılasız. Ondan ki Allah Teala şu ayetini nazil kıldı. Mene mucizeler. Hakikatten hem bunlar mucizedir. Ve nihayette katta mucize. Her kim şuna diyen. Mene takit bilen eti yaptı Allah Teala. İnne elbette. Osmonlar va yerning yaratilishligida. Osmonlar kalimasini nima uchun jam qilib keltirdi? Chunki osmonlar nihoyatda katta va osmonning tabaqalari bir-biridan farqli.
ko'p e'tibordan bir-birlardan farqi bor. Shuning uchun osmonlar deyapti. Yer esa yer osmonga nisbatan kichkina va yerning tabaqalari bir-biriga o'xshaydi. Shuning uchun hammasini bitta qilib yer deb qo'yapti. Lekin maqsad albatta osmonning butun tabaqalari va yerning butun tabaqalaridir. Shularni yaratilishligida la ayatin liqomin yaqilun. Aqlini ishlatadigan qavmlar uchun mo'jizalar, dalillar bor deyapti Alloh taolo. Haqiqatan ham kim aqli bo'lsa, zarra qadar aqli bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloni mana shu yaratgan osmoniga va yerlarga qarasin, tafakkur qilsin. Bir tafakkur qiling osmon to'g'risida. O'tgan darslarda ham muxtasar aytib o'tdik. Osmonlar qanchalik katta. Yana shu oyatni chuqur va keng tushunishlikka harakat qilish maqsadida takror aytaman. Hozir dunyoda ilmni da'vo qilgan, taraqqiyotni da'vo qilgan, hammadan ko'ra mukammal ilmimiz bor degan Amerika, Yevropa, Yaponiya va boshqalar. Shular osmon ilmida astronomiya ilmlari to'g'risida kelgan xulosalari nima? Aytishyaptiki, mana shu osmonni chegarasi yo'q. Chegarasiz, nihoyatda bepoyon. Osmonlarda nihoyatda ko'p yulduzlar bor. Har bitta yulduz bizi bu galaktikamizdagi quyoshdek bo'lishi mumkin. Uni atrofida ham keyin biz yerimizga o'xshagan va boshqa sayyoralar aylanib yurgan bo'lishi mumkin. Va bunday galaktikalardan qanchasi bor? Va ba'zi bir yulduzlar borki, yer bilan u yulduzning o'rtasida necha million yil masofa bo'lishi mumkin, deyshyapti. Aytayaptiki, osmonda chegarasi yo'q, deyapti. Biz ularga aytamiz, sizlar mana shu to'xtamga xulosaga keldilaringizmi? Ular ha dedi, biz shu xulosaga keldik. Bizi bu taraqqiyotgan asboblarimiz, qurollarimiz, teleskoplarimiz shuni ko'rsatyapti. Biz ularga aytamizki, mana ilmlaringiz noqis. Qanchalik sayas, qanchalik qaloqsizlar. Va islomni qabul qilmasalaringiz, mana shu jaholatda o'lib ketasizlar. Sizlarda mana shu bepoyon chegarasi yo'q deb turgan osmonlaringiz birinchi osmon. Sizlar birinchi osmonni ko'rib hayron bo'lyapsizlar. Uni buyukligi, uni kattaligi, uni kengligini ko'rib hayratda qolyapsizlar. Ichidagi mahluqotlar, har xil sayyoralar, yulduzlar va boshqa narsalarni ko'rib hayratda qolyapsizlar. Vaholanki bu birinchi osmon xolos. Buni tepasida hali yana 6 ta osmon bor. Agar ular bizga aytsa-ki, buni dalili nima? Qaytdan aytyapsizlar sizlar bu birinchi osmon. Birinchi osmon to'g'risida sizlar ojizlik qilyapsiz deb qanday da'vo qilyapsizlar desa, Taborak surasi, Mulk surasida Alloh taolo aytayaptiki, "Va laqad zayyannas samaa ad-dunya bimasabiha." Qasamki, haqiqatan ham dunyo osmonini biz chiroqlar bilan ziynatladik. Qarang, bimasabiha deyapti. Alloh taolo shu oyatda dunyo osmoni deb qaydlayapti. Shu oyatdan ma'lum bo'lyaptiki, bu yulduzlarning hammasi birinchi osmonda, ikkinchi osmonda emas. Qarang, birinchi osmonning qanchalik kattaligi, buyukligini va tasavvur qiling. Hadislarda payg'ambarimiz alayhisolam aytadiki, har bir osmon birinchi osmondan ikkinchi osmongacha 500 yillik masofa. 500 yillik. Ikkinchi osmon bilan uchinchi osmonni o'rtasi ham shunday. Va har xil qavullar bor bu yerda. 7 qavat osmondan keyin kursiy keladi. Kursiy nihoyat darajada katta. Sahobalar so'rashdi, payg'ambarimiz alayhisolam aytdilar, kursiy shu darajada kattaki, 7 qavat osmon va 7 qavat yer hammasi kursiyni muqobilida sahroga tashalgan bir halqaga o'xshaydi, bir uzukka o'xshaydi. Kursiy mana shu darajada katta. Endi arsh bor kursiydan keyin. Arsh shu darajada kattaki, kursiy uni muqobilida sahroga tashalgan halqaga uzukka o'xshab qoladi. Qarang, fi xalqis samovat, osmonlarda yaratilishligini qarang. Qanchalik buyuk va shunchalik buyuk osmonlar hech qanday bir ustunsiz
devarsız turibdi mana. Nihoyatda munazzam, hech qanday kamchilik yo'q. Hech qanday bir buzuq yeri, ochilib qolgan yeri yo'q. Hamma taraflama mukammal. Endi bu osmonning ichida qancha mahluqotlar bor? Farishtalar, ruhlar. Osha shunchalik katta osmon to'la farishta bilan to'la. Har 4 ellik yerda farishta bor. Va yerning yaratilishligi. Yerni yaratilishligi to'g'risida tafakkur qiling, tasavvur qiling. Yerni yaratilishligini qarang. Yer to'g'risida bir tasavvur qiling. Yerni ustini bir tasavvur qiling. Yerni ustidagi quruqliklar. Bu quruqliklar ba'zilari yashilliklardan iborat, ba'zilari o'rmonlardan, ba'zilari sahrolardan, ba'zilari botqoqliklardan iborat. Tog'larni qarang, bir-biridan balandligini, tog'larni o'rtasidagi vodiylar, tog'lardagi sharsharalar, undan keyin suvlik, dengizlarni qarang, okeanlarni ko'ring. Endi ularning ichidagi mahluqlar, xilma-xil mahluqlar, hammasini tafakkur qiling. Endi yerning ichi, yerning tagidagi holatlar, yerning ichidagi konlar va har xil hayvonlar, yer tagidagi olam. Shularni hammasini tafakkur qiling, tasavvur qiling. Bunchalik mukammal narsani, munazzam narsani Alloh taolo yaratyapti. Demakki Alloh subhanahu va taolo nihoyatda buyuk. Qudrati nihoyatda oliy. Va haqiqatan ham yakka yagona ma'buddir. Haqiqatan ham undan boshqa iloh yo'q. Undan boshqasiga ibodat qilishlik ahmoqlik, johillik, rasvolikdir. Oddiy bir kofirlik emas. Allohdan boshqasiga ibodat qilishlik ahmoqlikdir. Shuning uchun liqomin yaqilun deyapti. Aqlni ishlatadigan qavmlar uchun deyapti. Vaqtila fil layli va nahar. Kecha va kunduzning o'zgarishligi. Qarang, kecha bilan kunduz qanday o'zgaryapti? Mana hozir kunduzi. Sekin mana kunduzi bitiyapti, kechasi boshlanyapti. Kechasi boshlandi va kechasini ichi ham qanchalik o'zgaryapti. Xira bo'lib boshlanib, asta-asta nihoyatda qop-qorong'i bo'lyapti. Kechasini ichidagi holatlar, kayfiyatlar. Keyin kechasi ham bitiyapti mana, yana xira bo'lib kunduz boshlanyapti. Bularni munazzamligini qarang. Dunyoni hamma yerida munazzam. Hech yerda bu nizom, bu qonun o'zgarib qolmaydi. Kunlik o'zgarishligi ajoyib bir holatda. Hayron qolasiz. Bir inson emas, butun insonlar to'plansin, bu nizomni o'zgartira olmaydi. Shuni tafakkur qilib tushunmasa ham katta gap. Qo'lidan kelsa mana Amerika, Rus, hamma kofirlar birlashsin. Qani kecha kunduzni o'zgartirsin-chi? Doim emas, bir kun, bir kunni yoki bir kechani o'zgartirsin-chi? O'zgartira olmaydi. Demakki hammasi botil, hammasi zaif, hammasi ojiz ekan. Endi ulardan yer va osmonlarni yaratishni talab qilmay qo'yavering. Allohdan boshqasiga ibodat qilinyapti. Allohdan boshqasi xudo deb qabul qilinyapti. Allohdan boshqasiga itoat qilinyapti zolimlar tarafidan. Xo'sh, ular osmonlarni yarata oladimi? Osmonning bir parchasini yarata oladimi? Yerning bir parchasini yarata oladimi? Kecha va kunduzni o'zgartira oladimi? Qani bor bo'lgan kecha kunduzni o'zgartirsin-chi? Qani o'zlari bir kecha kunduz yaratsin-chi? Yarata olmaydi-ku. Va kecha kunduzni qishdagi yozdagi farqlarini qarang. Yozda kunduzining uzun bo'lishligi, qishda esa kunduzining qisqa bo'lishligi. Bular hammasi mo'jiza-ku. Hammasi dalil-ku Allohning buyukligiga, qudratini oliy ekanligiga. Va bu bilan o'sha professorlar, zolim, johil, kofir professorlarning islomga va Qur'onga bo'lgan e'tirozlari ham rad bo'lyaptiki, ular aytadi, islom faqatgina dindan gapiradi. Qur'on dunyoviy ilmlarda bizga kifoya qilmaydi deydi. Yolg'on gapirishadi. Qarang, Qur'on astronomiya ilmlarini bayon qildi, osmon ilmlari deb. Yer ilmlari deb, mana yer geologiya yo geografiya va butun boshqa ilmlarni bayon qilyapti.
Keçe ve kündüz ilimlerde tabiat ilimlerini bayan kılıyaptı. Hemme ilimlerde bayan kılıyaptı ki Allah Ta'ala. Kur'an'da bütün ilimler var. Ve bizi hazır ilimsiz kalan Müslümanlarımız bu kafirlerden tahsillenip uzun büyük kitabı bugün Kur'an'a ne doğru gümanda bu kalmasın. İslam'a hakaret gözüblen karamasın. İslam ulamalarına hakaret gözüblen karamasın. Bu profesörlerde okuyan kitaplarını sürüştürseniz bizi ecdatlarımızın kitabını okuyabdurlar. Ama içme yaptı bizi ya. Ecdatlarımızın kitabını okup dünyayı meselelerde şu halete geldi onlar. Uzun iki kılıp gösterdi yaptı. Şey, örgengen neselerini yaptı. Lekin berber yine bizge muhtaç olar. Berber yine onlar Kur'an ve hadiske muhtaç. Kur'an ve hadis ilimleri aldı da berber bütün dünya ahli insanlar ve cinler hemen aciz olup kalırdı. Hatta ferişteler hem aciz olup kalırdı. Ve dengizde süzü yaptırken kime, hani hazırki kemeler neçit onda yüklerde alı yaptı. Fakat yine insanmez neçit yüzler sayyoralarda taşıp geti yaptı, göre yaptılar. Hazır bazı kemeler var, göre yapsız, tanklarda taşıp geti yaptı, harbi kemeler. Bazı kemeler var, bana Suudi tagida süzü yaptırken. Bazı kemeler var, bir şehirge okşaydı, neçit min insanda aladı o zinişine. Bütün imkaniyetleri var. Dengizde bana hatıcam süzüp geti yaptı. Hiç kendi havf hatarı yok. Lekin Allah Teala haklasa, şunu halak kıladı. Bana bazen köset yaptı, dengizde ket yaptırken kime hiç kendi bir kemçiliği yok, hiç kendi buzuk yeri yok, bir tanege çöküp ket yaptı. Ve kafirler onları kutkarabem alışelme yaptı. Allah kudretini köset yaptı. Dengizde, az dengizde siz bari bir tengizi taşıyın, su üstüne duramayın. O yüzü bari taşıyınca, bu şey bir taşaşız buladı, kayıtıp çıkmayasız. Tayyaga qarab keta olasiz toshdek bo'lib. Lekin mana bu kema, qarang, necha tonna bo'lgan kemalarda suv ustida xotirjam, tinchgina ushlab turibdi. Buni kim qilyapti? Alloh qilyapti. Allohning qudrati bu. Va yana bu narsani Alloh taolo bizning manfaatimiz uchun qilyapti. Bima yanfa'un nas, insonlarga manfaatli bo'ladigan narsalar bilan. Insonlarni toshayapti mana tijorat ishlari bo'lyapti, yuk toshilyapti. Mana hozir qarang, harbiy sohalarda ham ishlatilyapti. Bu narsalar hammasi Allohning qudrati mo'jizasi va yana insonning foydasi uchun. Insonning xizmati uchun bo'lyapti. Mana kemachilik hozir nihoyatda rivojlanib ketdi, lekin islom kemachilik to'g'risida ahamiyat beryapti, qarang. Yer osmonlarning yaratilishligi kecha kunduzining o'zgarishidan keyin 3-chi dalil qilib Alloh taolo kemani zikr qilyapti. Mana Qur'on kemachilikka targ'ib bergan. Va ma anzalallohu minas samai min ma'in. Osmondan Alloh taolo suvni tushiryapti. Qarang, osmonda suv manbasi bormi? Yo'q. Hech qanday suvda asari bo'lmagan holatda Alloh taolo osmonda suvni yaratyapti va suv tushiryapti. Osmondan tushyapti degan suv deganda biz kecha yoqqan yomg'ir, ya bir hafta oldin yoqqan yomg'irni tasavvur qilamiz. Lekin butun dunyo bo'yicha yog'ayotgan yomg'irlarni bir hisoblab ko'ring. Oyiga necha ton yomg'ir yog'ayapti? Suv tushyapti. Va yil bo'yicha qancha juda katta miqdorda suv tushyapti osmondan. Bu hazil gapmi bu? Shunchalik katta miqdordagi suvni Alloh taolo tushiryapti. Agar osmondan shu suv tushib turmasa, hozir mana shu suv ilmlari mutaxassislari aytayaptiki, agar osmondan yomg'ir yog'may qo'ysa, yer yuzidagi suvlar albatta iste'mol qilinganligi, bug'langanligi uchun kamayib ketaveradi va yer yuzidagi bütün mavjudotlarning halokatiga sababchi bo'ladi. Va hozir shu fan olimlarini hayratga qo'ygan narsa shuki, yer yuzida qancha suv bo'lsa, osmondan tushadigan suv masalan, yer yuzidan parlanadigan suv bor. Insonlar aytadiki, yomg'irni masalasi oson narsa. Yer yuzidan suv bug'lanadi, parlanadi, o'sha parlangan suv qaytib tushadi deydi. Lekin siz shu ilmni mutaxassislardan so'rang-da, bunday emas, sen o'ylagancha oson narsa emas bu deydi.
hamani hayratga qo'ygan narsa shuki, yer yuzidan qancha suv bug'lanib parlanib turgan bo'lsa, osmondan yog'ib turgan suv undan ko'ra ko'proq. Ko'proq tushyapti. Shunga ular hayron qolyapti. Qaytdan kelyapti bu ko'proq suv qaytdan kelyapti. Qanday paydo bo'lyapti bu? Bo'lmasam shu mana dunyoda ko'ryapsizlar. Bir narsani ishlatganingizdan keyin kamayadi. Borgan sari dunyodagi suv kamayib ketaverish kerak-ku. Yo'q. Qarin, Allohning qudratini. Shuning uchun siz bu narsalar tafakkur qilsangiz, bu narsalarni o'rgansangiz, iymoningiz ko'payadi. Ilmga buyuryapti Alloh taolo, qarin. Dunyoviy ilmlarda ham hammasida mahoratli bo'ling. Sahobalar hammasiga mahoratli edi. O'tgan ulamolarimiz hammasiga mahoratli edi. O'tgan imomlarimiz butun ilmlarga mahoratli edi. Fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha. Va shu suv bilan Alloh taolo yerni o'lganidan keyin qurib ketgandan keyin tiriltiryapti. O'tgan darslarda ham aytgan edim, yana mana takror aytamiz. Ya'ni bizi diyorlarda uncha bilinmaydi. Bizi diyorlarda ko'pincha qish vaqtida butun narsa suvliydi, qurib ketadi, bahorda yana yashnab chiqadi, uncha bilinmaydi bu. Bizi diyorlardagi iqlim tabiat mo'tadil bo'lganligi uchun uncha ko'zimizga ko'rinmaydi. Ya'ni maut, o'lim degan narsani uncha tushunmaymiz. Chunki qishda ba'zi daraxtlarimiz yana yashilligicha qolaveradi. O'simliklarni ham ko'rasiz. Ammo Afrikaga o'xshagan ba'zi mamlakatlar bor. U yerni yozi bilan bahori, kuzi nihoyat darajada farqli. Masalan, bahor vaqtida yağmur yoqqan har taraf su yam yashil. Jannat makonday bo'lib qolgan. Yam yashil dunyoni hech yerida bo'lmagan hasharotlar, qushlar, hayvonlarni ko'rasiz. Ajoyib bir tabiat olami. Hayron qolasiz. Lekin sekin yoz kelishni boshlaydi. Issiq kunlar kelishni boshlaydi. Yağmur kamayadi, yağmur yog'may qo'yadi. Yer yuzidagi suvlar hammasi bug'lanib, mana hayvonlar ham ichyapti uni, yer ham yerga ham singyapti. Butun suvlar qurib qarasiz, ko'p o'tmasdan bir pasta o't o'lanlar, daraxtlar hammasi qurib ketadi. Shunda issiq bo'ladiki, hatto o't chiqadi, yong'inlar chiqadi. Yonib ketadi shu hashayzorlar, o'rmonlar hammasi yonib ketadi. Bir necha oy oldin yam yashil bo'lib yotgan mintaqani diyorni borib qarasiz, qum bo'lib yotibdi taqdir. Sahroga o'xshab yotibdi. Turpoqlari sho'r bosib ketgan, shamol turpog'ini, qumini har tarafga uchiryapti. Sahro hayvonlardan boshqa hayvonni ko'rmaysiz. Hech qanday qush, hech qanday hayvon, hasharot qolmagan. Hayron qolasiz, qarang. O'ldi, hayot bitdi u yerda. Ko'pchilik hayvonlarni qirilib ketganligini ko'rasiz. Mana shu qarin o'ldi mana. Oldin qanday bir hayot bor edi-yu, qanday bir o'lim keldi. Va bu dahshatli zamon o'tadi, vahshiy zamon o'tadi, keyin yana salqin tushib, sal yomg'irlar yoqqandan keyin qarasiz yana oldingidek yam yashil bo'lib, yana hayot boshlanadi. Yer suvsizlik bilan o'lib, qurib ketadi. Uni sababida mana butun narsalar, o'simliklar u, hasharotlar u, qushlar u, hayvonlar hammasi qirilib ketadi. Alloh taolo suv tushirishligi bilan yerni tiriltiryapti. Va basta fiha min kulli dabbatin. Va yer yuzida dabbatun degani sudralib yuruvchi degani, har bir sudralib yuruvchidan tarqatishganligida mo'jizalar bor. Hozirga keltirilgan misolimizdek sahro, sahro bo'lib yotgan, dashti biyoban bo'lib yotgan yer yomg'ir yoqqandan keyin yam yashil bo'lib qoladi. Hamma hasharot, hamma hayvon, hamma qush bor. Hayron qilasiz, qaytdan keldi bular. Suvdan keyin, yomg'irdan keyin zikr qilyapti Alloh taolo. Chunki bu jonzotlar hammasi shu yomg'irni sababidan ham suv ichishadi va shu suv bilan chiqqan o'simliklar bilan bular o'zlarining hayotini o'tkazadilar. Shuning uchun hayvonlarni sudralib yuruvchilarni undan keyin zikr qilyapti. Yomg'irdan keyin zikr qilyapti. Bu yomg'irga bog'liydigan bo'lsak, yomg'irga bog'lamasak, umumiy qilib aytamizki,
Allah Teala yer osmonlarni yaratdi, yo'qdan bor qildi va yer osmonlar yaratilganda quruq o'zi yaratildi. Kim ularni ichlarini to'ldirdi Alloh Taala. Yer yuziga bütün mana shu yer yuzida sudralib yuradigan hayvonlar u, qushlar u, hasharatlar u hammasini yaratdi Alloh Taala. Yaratib tarqatdi. Bütün dunyo to'la. Qara necha milliard hayvonlarda har birta turi, necha milliard qo'y, necha milliard ot, necha milliard echki, mana shunday hayvonlar bor. Qushlar, baliqlar hammasi shunday. Va shunchalik ko'p bo'lgan hayvonlar, jonzotlarda hammasini rizqini Alloh beryapti. Va hammasi bir-biridan har xil. Hayron qolasiz. Hammasi mukammal, o'zini zotida mukammal. Bir-biriga mutlaqo zid bo'lgan hayvonlar o'zini zotida qarasiz mukammal. Bular hammasi Allohning yolg'iz ma'budligi va mislsiz, chegarasiz qudrat egasi ekanligini ochiq dalillaridir. Va tasrifi riyahi va Alloh taolo shamollarni boshqarishligida mo'jizalar bor. Qarang, shamollarni qanday boshqaryapti? Shamol qanday paydo bo'lyapti? Oddiy bir havo, mana bo'shliq. Bir danaga shamol bo'lyapti, qanday bo'lyapti? Tabiat ilmlarini o'rgansiz, bu boshlanishi osonga o'xshaydi. Masalan, bir yerda sovuq, bir yerda issiq. Issiq bo'lgan yerda zichlik kamayadi, sovuq bo'lgan yerda zichlik ko'payadi. Bu yerda og'ir bo'ladi havo. Keyin sovuq yerdagi havo issiq yerdagi havoga qarab yurishni boshlaydi. Bu yer zich bo'lganda shunga qarabsizki, harakatga keladi. Havo harakatga kelyapti. Sovuq yerdagi havo issiq yerdagi yerga qarab ketyapti. Shundan shamol paydo bo'lyapti. Bu narsalar ba'zan bir uzoq mintaqadan uzoq mintaqaga bo'ladi. Shamollarni paydo qilyapti Alloh taolo. Oddiyga o'xshayapti, masalan, ilmini o'rganganingizdan keyin, ammo endi shu shamolni boshqarishligini qarang. Birisi janubga, birisi shimolga ketyapti. Birisi g'arbga, birisi sharqqa qarab ketyapti. Har tarafga qarab ketyapti bu shamollar. Va bu shamollarda ketishligi ham oddiy bir ketishlik emas. Ba'zilari rahmatga sabab bo'lsa, ba'zilari azobga sabab bo'lyapti. Ba'zilarga shamol foyda qilsa, ba'zilarga zarar qilyapti. Shamolning nima foydasi bor deysizmi? Shamolning birinchi foydasi hozir aytganimizdek, mintaqalarni mo'tadil qilib turadi. Ikkinchidan, agar shamol bo'lmasa, bilingki, o'zidan o'zi hech kim dehqonchilik boshqa o'simliklardan hosil ola olmaysiz. Illa nihoyatda oz olishingiz mumkin. Chunki shamol changlatadi o'simliklarni. O'simliklarni changlatadi shamol. O'rtachasi albatta. Agar qattiq bo'ladigan bo'lsa, sal qattiq bo'lib ketadigan bo'lsa, gullarni to'kib tashlaydi. Yana ham qattiq bo'lsa, daraxtlarni qo'porib tashlaydi, tagidan sug'urib tashlaydi. Qarang, Alloh subhanahu va taolo kerakli darajada shamollarni jo'natyapti. Ba'zi shamollar issiq bo'lsa, ba'zilari sovuq. Bu endi shamolning boshqarilishligi tarafidan bo'layapti turadi. Riyah tasrifning agar fa'ili qiladigan bo'lsangiz, shamol boshqarishligi. Shamol ba'zi narsalarni boshqaradi. Masalan, bulutlarni. Bulutlarni haydab ketyapti. Yoki bo'lmasam, shu sovuq havoni issiq havoni olib ketyapti. Yo changi to'zonlarni olib ketyapti. Va shaharlarda mintaqalarning holatlarini o'zgartirib yuboryapti. Mana shular hammasi mo'jizadir. Shamol oddiy havodan bo'lgan narsa, lekin tarixda qanchadan qancha qavmlarni yo'q qilib tashladi. Va sahabil musaxhari bayna samai val ardi, osmon va yerning o'rtasida musaxhar qilingan bulutda bo'yzundirilgan. Mana bulutlarni qarang. Bulutlarni ko'rsangiz, tog'lardek. Nihoyatda ajoyib, go'zal, mukammal, nihoyatda buyuk, ko'p. Ular qaytdan paydo bo'ldi. Yo'qdan bor qildi Alloh taolo uni. Va bulutlarning turlarini ko'ring. Har xil bulutlar bor.
ularda ham qanchadan qancha foydalari bor. Qanchadan qancha manfaatlari bor. Bular o'zini zotida nihoyatda katta mo'jiza va insonga qancha xizmat qilyapti bular. Va shunchalik katta ko'p bulutlar osmon bilan yer o'rtasida bo'ysundirilgan. Alloh taolo xohlagan tarafiga olib ketadi ularni. Va bulutlar endi o'zida yomg'irlarni, suvlarni tashib yuribdi. Alloh xohlagan yeriga olib boryapti. İnsanlar o'zini hayotida doim shohidi bo'lishyapti, ko'rib turishibdiki, ba'zan ko'rasiz, bulut keldi bir mintaqaga, yomg'ir yog'yapti. Qarasiz, shu mahallaga yomg'ir yog'yapti, narigi mahallaga yomg'ir yog'mayapti. Qarang Allohning qudratini. Va bulutlarda kelishligi ham ba'zan bir bashorat bo'lsa, sevindirsa, ba'zan azob bo'ladi. Nihoyatda qalin bulutlar kelib, sal ko'p yomg'ir yog'adigan bo'lsa, sal sel ko'p bo'lib ketsa nima bo'ladi? Eshityapsizlarki, dunyoning har tarafida sel olib ketibdi. Shaharlarni yuvib ketyapti. Hech kim bardosh qila olmaydi. Mana shu narsalarda la ayatin mo'jizalar, dalillar bor, hujjatlar bor, oyatlar bor. Kimga? Hamma uchun emas. Liqomin yaqilun, aqlini ishlatadigan qavmlar uchun. Aqli bo'lgan va aqlini ishlatadigan. Aqlini ishlatadigan deyapmiz, chunki Alloh taolo insonni aqlli qilib yaratgan. Ammo ba'zilar shu aqlni ishlatadi, ba'zilar ishlatmaydi. Ishlatgan insonlar, aqlini ishlatgan, iste'mol qilgan insonlar iymonga keladi. Demak, mana koinotga qarab tafakkur qilishligimiz kerak, aqlni ishlatishligimiz kerak. Koinot bu tabiat bilan Qur'on nihoyatda bog'liq. Qur'on hozir tabiatni qanday bayon qilyapti degan bo'lsa, tabiat ayni shunday. Shuning uchun siz tabiatni qanchalik o'rgansiz, Qur'onni o'rganyapti turgan bo'lasiz. Shuning uchun tabiat, koinotni o'rganishlikdagi eng to'g'ri kitob, eng to'g'ri ilm Qur'ondir. Qur'on sizga eng to'g'ri, eng mukammal ilmlarni beradi. Ammo boshqalarning kitobini o'qiysiz, ular bugun bir kashfiyot deyishadi, ertasi kuni uni rad qilishib, boshqa kashfiyot chiqarishadi. Bugun yozgan maqolasini ertaga rad qilishadi. Keyin uni ham rad qilishadi. Shunday bir safsatadan iborat. Hayotingizni zoya qiladi, darbadar bo'lasiz. Lekin Qur'on esa butun koinotni shunday bayon qiladiki, qiyomatgacha bu noto'g'ri chiqishi mumkin emas. Qur'on nima deyapti turgan bo'lsa shunday bo'ladi. Agar siz tushunmayapti turgan, bilmayapti turgan bo'lsangiz, demakki ojiz qolyapsiz. Ilmingizni ko'paytiring. Ko'proq tekshiring. Bahs qiling. Tadqiqotlar olib boring, tadqiqotlar olib boring, Qur'onni haqligini ko'rasiz. Atrofimizdagi bütün narsalar mo'jizadir. Shuning uchun ulamolar aytadiki, bu kofirlar bizdan mo'jiza talab qiladi. Allohning yagona ma'budligi, Islomning haqligi, Qur'onning haqligi, Muhammad alayhisalomning haqligiga mo'jiza ko'rsatinglar deydi. Biz ularga hayron bo'lamizki, biz ularga aytamiz, sizlar bizga mo'jiza bo'lmagan narsani ko'rsatinglarchi. Shu atrofimizda mo'jiza bo'lmagan narsa bormi? Butun narsalar mo'jizaku. Va bular ba'zilar edi, hammasi emas edi albatta. Ba'zilar aytdiki, boshqalar to'g'risida tafakkur qiling. O'rganing bu ilmlarni. Atrofimizga qaraganimizda ko'r-ko'rona qaramaylik, ko'rga o'xshab qaramaylik. Qaradingmi, tafakkur qilaylik. Chunki tafakkur qilmasangiz, o'ylanmasangiz, sizni iymonsizlikka olib boradi. Demak, siz Allohning qudratini ko'rmayapsiz. 165-oyat. Va minan nasi man yattakhizu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Va insonlarning ichida Allohni qo'yib shirklarini tutadigan kishilar bor. Shirklarini Allohni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radilar. Va iymon keltirgan kishilar esa Allohga bo'lgan muhabbatda qattiqroqdir. Agar zulm qilgan kishilar azobni ko'rganlarida bir ko'rsalar edi, quvvat hammasi Allohniki ekanligini va Alloh azobi qattiq ekanligini bir ko'rsalar edi. Suyuti aytibdilar: "Va minan nasi man yattakhizu min dunillahi ay g'oyrihi andadan asnaman." Insonlarning ichida shundaylari borki, Allohdan boshqasini, ya'ni butlarni o'zlariga xudo qilib olishadi.
yuhibbunahum bitta'zimi vel khudu'i. Ular o'zlarini butlarini, ilohlarini yaxshi ko'rishadi. Ularga ta'zim qilishlik, ularga egilishlik, itoat qilishlik bilan. Ka hubbillahi. Hutto Allohni yaxshi ko'rgandek. Ay ka hubbihim lahu. Allohni yaxshi ko'rgandek butlarini yaxshi ko'rishadi. Vallazina amanu ashaddu hubban lillah. Va iymon keltirganlar esa Allohga muhabbatda qattiqroqdir. Min hubbihim lil andadi. Müşriklər özlərini butlərinə qılan muhabbətdən görə möminlərin Allahka bolan muhabbəti qatdıraq. Lənnəhum la ya'diluna anhu bihalin ma. Çünki möminlər heç kəndi halatda Allahını tərk qilishmaydı. Allahdan bürülməydilər. Wal kuffaru ya'diluna fi şiddati ilallah. Amma kafirlər isə qiyinçiliklərdə darru Allahka qayıtışadı. Butlərini tərk qilishadı. Walau yara tubsiru ya Muhammad allazina zalamu. Agar ko'rsa, ey Muhammad, bir ko'rsangni din, deyapti. Chunki yaro ba'zi qiroatlarda taro deb keladi. Valav taro deb keladi. Allazina zalamu bittihozil andadi. Butlarni o'zlariga xudo qilib olib, zulm qilganlarni bir ko'rsang edi, deb Alloh taolo payg'ambarga xitob qilyapti. Agar taro desiz. Iz yarauna bil bina'i lil fa'ili. Ko'rganlarida bu failga bino bo'lyapti, ya'ni ma'lum fe'l, majhul emas. Ma'lum maf'ul yubsiruna al-azaba. Maf'ul esa azobni ko'radilar. La ra'ayta amran aziman. Albatta sen ulug' bir ishni ko'rgan bularning. Va iz bi ma'na iza. Iz iza degan ma'noda. Shu zamonda, ya'ni anna ay li'anna al-quwwata القدره والغلبه لله يعني قوت قدرت غلبه الله نكيدر جميعا يعني حال حمسه حمسه الله نكيدر وان الله شديد العذاب والبت الله تعالى عذابه قطقدر شنو كورغان بولاردين وفي قراءه ترى مانا بر قراءه يرانونغا ترى كيغان والفاعل ضمير السامع فاعل سامعنينغ زمير يعني مخاطبنينغ سميردر زميردر انت وَقِيلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا فَهْيَ بِمَانَ يَعْلَمُوا. Endi zulm qilganlar degan esa u, ya'ni biladi degan ma'noda. وَأَنَّ وَمَا بَعْدَهَا سَدَّتْ مَسَدَّ الْمَفْعُولَيْنِ. Ya'ni yara ko'radi degani biladi degan ma'noda bo'ladi. Anna va undan keyingilar esa ikkita maf'ulning o'rniga o'tadi. وَجَوَابُ لَوْ مَحْذُوفٌ. لَوْنِنْ javobi esa hazf qilingandir. والمعنى عند آياتنين معنى سنة بلد لو علموا في الدنيا شدة عذاب الله. اگر اولار دنيا ده اللهنين عذابنا قطق لغن بلغن لره ديدي وأن القدرة لله وحده وقدرة يلغز الله تكي كان لغن بلغن ديدي وقت معاينتهم له يعني اونو كورغن لره ده وهو يوم القيامة بو يعني قيامت كنن بلد لما اتخذوا من دونه اندادا. اولار Allohdan boshqasini o'zlariga xudolar, butlar qilib olishmasdi, deyapti. Ya'ni suyutini qavliga ko'ra oyatni tatbiq qiladigan bo'lsak, mana valau yarallazina zolamu. Lau mana shart bo'lyapti. Agar zolimlar azobni ko'rganlari dedi. Va quvvat Allohniki ekanligi, Allohning azobini qattiqligini ko'rganlari dedi. Deb shart bo'lyaptimi? Endi buning javobi hazb bo'lyapti. Ular shirk keltirmagan bo'lishar edi degan jumla hazb bo'ldi. Tark qilingan, tashlangan. Valam yaro mana taro deb o'qilishligi mumkin. Zolimlarni bir ko'rsangiding deb. Yaro bo'lsa zolimlar bir ko'rsa edi degan. Yaro ya'lamu degan ma'noda bo'lishi ham mumkin. Zolimlar bir bilsa edi degan ma'noda. Yani 3 yıl tafsir kelib çıxdı. Keyinroq tafsir qilamiz. Alloh subhanahu va taolo mana müşrik bo'lgan insonlar to'g'risida xabar beryapti. Müşriklarni naql qilyapti. O'tgan oyatga bu oyatning nima aloqasi bor? O'tgan oyatni tushungan bo'lsangiz, bu oyatni eshitib hayron qolasiz. Alloh taolo aytmoqchiki, biz Allohni yakka yagona ma'budligini ko'rsatadigan shuncha dalillarni qo'ydik.
Az aytganimizdek, atrofingizdagi bütün narsa dalildir. Allohning vahdoniyatiga. Allohning yolg'iz ma'budligiga dalildir. Har bir narsa faqatgina Allohga ibodat qil, faqatgina Allohga itoat qil deb turibdi. Shunda ham insonlarning ba'zilari Allohga shirk keltiryapti. Ular kechiriladimi endi? Ular kechirilmaydi. Shuncha dalillar. Qarang, koinotda bo'lgan dalillar va bu sizning koinotingizda, hayotingizda bo'lgan dalillarni Alloh taolo Qur'onda ham eslatib, tushuntirib beryapti. Shuncha payg'ambarlar jo'natdi. Eng aqlli, eng ishonchli, eng yaxshi insonlarni sizga payg'ambar qilib jo'natdi. Ular butun hayotini sizga shu haqiqatni tushuntirishlik uchun sarfladi. Shunchalik mehnat, shunchalik e'tibordan keyin ham siz bu büyük haqiqatni ko'rinib turgan haqiqatni tark qilib yana Allohga shirk keltiradigan bo'lsangiz, siz kechirilasizmi endi? Kechirilmaysiz. Buni nima deyishlik kerak? Bundan katta zulm, bundan katta jaholat, bundan katta ahmoqlik bormi? Yo'q. Shuning uchun Alloh taolo bizni hayratga solib, hayron bo'lmaysizlarmi? Bu holatni qaranglar, deyapti. Shunchalik dalillardan keyin ham, shunchalik mo'jizalardan keyin ham yana insonlarning ba'zilari Allohni qo'yib, butlarni o'zlariga xudo qilib olishyapti. Ya'ni butparastlar, mushriklar deganda biz o'sha butlarni yasab olib, butlarga sajda qilib turganlar degina tushunmaylik. Bu yerda Allohdan boshqasiga ibodat qilib turgan butun insonlar kirib ketadi. Allohdan boshqasiga itoat qilib turganlarda hammasi kirib ketadi bunga. Yuqoridagi mo'jizalarni bilib turib, qanday qilib yana siz Allohga isyon qilasiz? Allohdan boshqasiga itoat qilasiz, Allohdan boshqasiga ibodat qilasiz. Yahud nasroniylar Allohga shirk keltirdi, mushrik ular. Majusiylar mushrik, butparastlar mushrik. Ularning mushrikligi aniq. Kommunistlar kofir ular, dahri. Eng badbaxt kofir ular. Endi musulmonlarning ichiga kirsangiz, musulmonlarning ba'zilari ruhparast, ruhga sig'inyapti. Ba'zilari qabrparast, ba'zilari shayxparast, ba'zilari olimparast, ba'zilari imomparast, ba'zilari pirparast, ba'zilari hukumatparast, hukumatlariga ibodat qilyapti. Hukumatni qanday xohlasa shunda yashayapti. Ba'zilari siyosatparast, ba'zilari podshohparast. Bular hammasi joiz emas. Yuqoridagi dalillarni ko'rdingiz mo'jizalarni. Nima haqqingiz bor Allohga endi birorta mahluqni teng qilishlikka? Qanday qilib siz qaysi aql bilan, iymongaki hech to'g'ri kelmaydi, qaysi aql bilan? Sizda zarra qadar aql yo'qmi? Qaysi aql bilan siz podshohga ibodat qilasiz? Hukumatga ibodat qilasiz? Qaysi aql bilan siz insonga ibodat qilasiz? O inson xoh payg'ambar bo'lsin, xoh avliyo bo'lsin, xoh olim bo'lsin, kim bo'lsa bo'lsin. Qaysi aql bilan ibodat qilasiz ularga? Sizni ibodat qilyap turgan bu podshohlaringiz, ruhlaringiz, jinlaringiz, farishtalaringiz, avliyolaringiz, olimlaringiz, imomlaringiz, qabrlaringiz Alloh yaratgan narsalardan birortasini yaratsin-chi? Yaratilmaydi-ku. Nimaga siz zulm qilyapsiz, bunchalik katta zulmni qilyapsiz? Dun kalimasini keltirdi Alloh taolo. Va minan nasi, insonlardan ba'zilari man yattaxizu min dunillahi andadan. Duna kalimasi kelyapti. Dunaning 3 ta ma'nosi bor. Biri boshqa degani. Allohdan boshqalarini o'zlariga xudolar qilib olishadi. Allohni inkor qilishmaydi. Alloh bor deydi. Lekin Allohdan boshqasiga ham ibodat qilishadi. Dunning yana bitta ma'nosi past degani. Allohdan past bo'lgan, Allohdan zaif bo'lgan, ojiz bo'lgan narsalarni xudo qilib olishadi. Butun mushriklar o'zlarining xudolarini Allohdan ojiz ekanligini e'tirof qilishadi, bilishadi. Mana nasroniylar Iso alayhisalomni xudo deydi. So'rang-da, Isoni kim yaratgan desiz, Alloh yaratgan deydi. Demak, Iso Allohga muhtoj ekan desiz, albatta deydi. Mushriklardan so'ring, dunyoda eng katta butlarni yasagan, 30 metr, 40 metr, 100 metrlik butni yasagan mushriklardan so'ring. Mana shu sizlarning eng katta xudolaringizmi desiz, bu shu eng katta xudomiz deydi. Buni qudrati qanchayu Allohni qudrati qancha desiz, ustingizdan kuladi sizni. Jinnimisan sen? Allohning qudrati nihoyatda buyuk, buni qudrati nimaki deydi. Shu so'raydigan narsami deydi. Eng katta xudolarini ham Allohning qudratini oldida hech narsa emasligini
acizligini juda yaxshi bilishadi. Shuning uchun Alloh taolo bu haqiqatni bizga bildirib, min dunilloh deyapti. Allohdan past bo'lgan kishilarni xudo qilib olishadi. Yoki hukumatga ibodat qilib yurganlar bor-ku. Hukumatlarga ibodat qilib, podsholarga ibodat qilib, siyosatga ibodat qilib turganlar, shu hukumatini, podsholarini, vazirlarini, mansabdorlarini ojiz zaifligini juda yaxshi bilishadi. Allohga qarshi qo'yilishligi mumkin emasligini juda yaxshi bilishadi. Allohning muqobilida qanchalik bir haqir, ojiz, zaif ekanligini juda yaxshi bilishadi. Bilib turib, yana ularga ibodat qilishadi, sig'inishadi. Dunani yana bitta ma'nosi bor. Yaqin degan ma'nosi bor. Allohga yaqin bo'lgan kishilardan o'zlariga butlar qilib oladilar. Bilasizlar, insoniyat tarixida birinchi shirk solihlar payg'ambarlarga atab qilindi. Solih insonlar, avliyolar, payg'ambarlar o'lgandan keyin ularning qabrlariga ibodat qilishdi. Ularga atab rasm chizishdi, keyin haykal yasashdi. Keyin shu haykallarga ibodat qila boshlashdi. Ya'ni ko'p butlar ilohlarni tagi asli ko'rsangiz bir payg'ambar yoki bir avliyoga, solih insonga atab qilingan. Andadan niddunning jami tortishuvchilar degani. Alloh bilan tortishuvchi qilishadi. Allohning sifatlarini, fe'llarini ularga ham berishadi. Niddunning tafsiri oldingi oyatlarda keldi. Yuhibbunahum ka hubbillah. Mana shu butlarining ilohlarini Allohni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radilar. Allohning muhabbati butun muhabbatlardan ustun bo'lishlik kerak edi. Ikkinchi o'rinda payg'ambarimiz alayhisalomning muhabbati turadi. Undan keyin boshqa muhabbatlar turadi. Lekin bu mushriklar Allohdan boshqasini Allohni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radilar. Hatto ba'zilari undan ham battar. Bizning zamonda ba'zi musulmonlar shunday bir xor holatga tushganki, ba'zi bir so'pilar hayron qolasiz. So'piga aytsangizki, Amerikada yoki Yevropada kofirlar Allohni so'kib tikkan desiz, ha deb qo'yaradi. Ammo uni pirini so'ksangiz, siz bilan o'limga urishadi. Kuchi yetmasa ham sizga osilaveradi. Meni pirimni so'kding, shayximni so'kding deb. Biz avliyomizni so'kding deb. Qarang, shu holatga borishdi. Allohni so'ksa ta'sirlanmaydi, ha shunaqami? Unday qilmanglar, yaxshi emas deb qo'yadi, lekin uni pirini so'kadigan bo'lsangiz, siz bilan o'limga urishadi. O'lsam o'laman deydi, sen bilan urishaman deydi. Agar qarasak, hech kuchi yetmaydi, qochib ketadi, shu yerda turmaydi. Pirimi g'azabiga qolib ketmaydi. Men seni oldingda tura olmayman deydi. Mana shu darajaga yetib qolyapti, qarang. Ilmsizlik, jaholat musulmonlarni qanday holatga olib boryapti. Bu yerga ba'zi bir ma'naviy narsalar ham bor. Dunyo, pul, mansab yoki farzand, xotin, ularni muhabbati Allohning muhabbatidek bo'lib qolsa, shirk bo'ladi bu ham. Ba'zilar xotinni sababidan dinga xilof qiladi, shariatga xilof qiladi. Ular xotinni o'ziga iloh qilgan ular. Ba'zilar farzandi sababidan shariatga xilof qiladi, ular farzandini iloh qilib olgan. Ba'zilar mansabini sababidan, shu mansabim ketmasin deydi-da, namozini tark qiladi. Mansabim ketmasin deb musulmonligini yashiradi. Bular shirk keltiryapti. Shu mansabni o'zlariga iloh qilib olyapti. Ba'zilar obro'sini iloh qilib oladi. Bu narsalarga ham diqqat qilinglar. Bular ham kiradi bu yerga. Yuhibbunahum ka hubbillah. Allohni yaxshi ko'rganda yaxshi ko'rishyapti. Aytanga oshib ham ketishyapti ular. Bizning zamonda yangi chiqyapti turgan iloh hamma tepib yuradigan yangi bir iloh. Top ilohi paydo bo'lgan. Butun mamlakat bir top uchun ikkiga bo'linadi. Do'st va dushman. Ikkita jamoatga bo'lingan, ikkita jamoat maydonga tushib, yadan bu yoqqa yugurishyapti. Bir qarasi yoqqa qarab yugurib ketishyapti, bir qarasi bu yoqqa qarab yugurib ketishyapti. Bitta topni orqasidan. Butun mamlakatni ko'zi shularda. Namoz qazo bo'lyaptimi? Ishi yo'q. Dadasi o'lyaptimi? Ishi yo'q. Hamma narsani esdan chiqargan. Butun ko'zi, butun ruhi, butun vujudi bilan to'pga qarab turibdi. Qarang. Mana shu to'p masalasi, futbol masalasi hozir ilohlashtirilyapti. Musulmonlarni ogohlantirish kerak. Futbol musulmonlar uchun yangi bir iloh bo'lib chiqyapti.
Futbol için adamlar birbirini yaxşı görüyordu. Futbol için uruş yaptı. Düşman buruş yaptı. Futbol için muhabbet, futbol için düşmanlık, nefret başlanıyordu. Cemaatler bölünüyordu. Hemen ise terk kılınıyordu. Dünyavi işler bulsun, uhravi işler bulsun, hemen ise terk kılınıyordu. Bu şirk bu. Her bir neseyi ki Allah'ın muhabbetten üstün buldu mu, şirk buladı bu. Onun sebebinden Allah'ın farzlarını terk kılıyorsunuz mu, Allah'ın hükümlerini terk kılıyorsunuz mu, şirk bu. Müşriklerin halatı bana şu. Şimdi bir harlik, rasvalik, ahmaklik, cahillik halatı deyken, وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلّٰهِ Ve iman kiltirgenler ise, Allah'a bugün muhabbetlerde kattıraktır. Müminler, ularının Allah'a bugün muhabbeti nihayette kattık. Ularının muhabbeti nihayette müstehkem. Suyuti etkendik, müşrikler, kıynelip koyende uzlarını, butlarını terk varışıyorlardı. Lekin müminler, hiç kendi halette Allah'ını terk etmedi. Daim Allah'ı zikirkiler, daim Allah'a suyengen, Allah'a tevekkül kıyen. Müşrikler, Allah'a şirk keltirgenler hemese dünya peres. Dünyavi menfaatga qarab iş tutadı ular. Dünyavi fayda kimi qalsa o'sha ilohini butunu ta'qib ketaveradi. Mana sahobalar aytadiku, islomdan oldin arablar but yasashar edi, halvadan yoki u bu narsadan och qolganda yeb qo'yishardi. Mana ba'zi podsholarga ibodat qilyapti, bir qarasaki podshosi qarib qoldi yoki zaiflashib qoldi, boshqa kuchliroq podsho chiqib qoldi, darhol uni tashab bunisiga o'tib ketishyapti-ku. Ammo mu'minlar doim Allohning muhabbatida va Allohning yo'lida ular. Hech qanday holatda Allohni tark qilmaydi. Ular Allohning rizosiga qaraydi. Alloh rozi bo'lishligi uchun mol va davlatini tark qilishlikka tayyor. Allohni rozi qilishligi uchun vatanini tark qilishlikka tayyor. Allohning rizosi uchun jonini berishlikka tayyor, shahid bo'lishlikka tayyor. Ammo bu mushriklar esa dunyoviy narsaga qaraydi, arzimagan dunyoviy narsaga qaraydi. Sal dunyoviy zarar keladigan bo'lsa, o'zini ilohini butuni tashavaroradi ular. O'zlari ham biladi botilligini. Valau yarallazina zalamu iz yarawnal azaba annal quwwata lillahi jami'an va annalloha shadidul azab. Üçte tafsirini Suyuti zikir kıldılar. Yani zalimlerde bir körseni deyin. Deyipti Allah-u Teala Peygamberimizin. Ular azap tükür edigen vakitleri de. Yani kıyamet gününde ular azap tükürse, kıyamette cehennem tükürgenden kiyin, iyi, hemme kuvvet Allah tükürken ki, bu hükümetler, bu ilahlar, kabirler, butler hemesi bekarlarsayken ki, hiç kendi kuvveti yok iken ki ulardı. Bütün kuvvet, kudret, güç Allah'a has eken ki deyişedi ular. Ve Allah'ın azabı cüde kattığı eken ki de püşeyman bulup kançalı bir rasva bu yanıklarını bir kürsün edin deyipti Allah-u Teala. Bu bitti tafsiri. İkincisi yara gayb buladık bu ise bunda ellezine zalemu mevsulsile yaranın faili buladı. Bu zalimler, bu müşrikler, müşrikler de zalimler deyipti Allah-u Teala. Bu zulüm kıyan kişiler azobni ko'radigan vaqtlarida quvvatning hammasi Allohniki ekanligi va Allohning azobi qattiq ekanligini bir ko'rsalar edi. Uchinchi tafsir ya'lamu degan ma'noda ya'lamuga yaroni ya'ni ko'rishlik dedik. Agar ya'lamu desiz, yana ikkita tafsir kelib chiqadi o'zidan. Zolimlar bilsa edi degan ma'noda, ikkinchisi bu zolimlarni bilsang eding degan ma'noda. Burada yana bir fark var tafsirde. Biri, şu azabını ahirette görüşlik. Ayette iki de mana gibi çıkardı. Bir mana şu ki, azabını ahirette görse. Şeyman buluşadı, şimdi faydası yok. İkincisi, şu dünyada görseydi ular. Şu dünyada görüşkendiydi, bilerdi ular. Kımasıydı bunu. Ve bunu ne için etiyordu Allah Teala? Ular shunchalik bir jahil, ahmoq, aqlsiz insonlar bo'lganligi. O'zlariga o'zlari qattiq zulm qilyapti turganligi. Agar haqiqatda bundayligini haqiqatdan bilganlar dedi, yaqin qilganlar dedi, ular bu jinoyatni qilishmasdi, Allohga shirk keltirmasdi. Allohdan boshqasiga ibodat qilmasdi, Allohdan boshqasiga itoat qilmasdi. Lekin bular aqllarini ishlatishmadi. Ammo bu mutlaqo bilmaydi degani emas, bilishadi aslida.
Alloh taolo har narsaga qodirligini juda yaxshi bilishadi. Butun kofirlar biladi. 166-chi oyat. Iz tabarra allazina tubi'u minallazina taba'u va ra'awul azaba va taqatta'at bihimul asbab. O'shanda ergashilgan kishilar ergashgan kishilardan yuz o'girganda azobni ko'rganlarida va ulardan sabablar kesilganda uzilganda Suyuti aytayaptilar iz badalun min iz qablahu. Bu iz oldingi izdan badal bo'lyapti. Ya'ni zolimlar azobni ko'radigan vaqtlarini bir ko'rsaydi, ya'ni qiyomatdagi holatlarini bir ko'rsaydi degan ma'noda bo'lgandek, ya'ni bu zolimlar mana bu holatni bir ko'rsalar edi. Tabarra allazina tubi'u ay ar-ru'asau. Raislar, ergashilgan odamlar yuz o'girganligini bir ko'rsaydi. Kimdan yuz o'girishadi? Minallazina taba'u ergashganlardan. Ay ankaru izlalahum ularni adashtirganligidan, ularni adashtirganligini inkor qilganligini. Va qadraul azab va ular haqiqatan azobni ko'rishdi va taqattaat va kesildi, uzilib ketdi. Utifa ala tabarra'a. Tabarra'ga atf bo'lyapti. Bihim anhum ulardan al-asbabu, ya'ni sabablar. Al-waslu allati kanat baynahum fid dunya min al-arhami wal mawaddati. Bularda o'rtasida dunyoda bir qarindoshchilik va muhabbat, shunga o'xshagan bir bog'liqlik bor edi. Shu bog'liqliklarni hammasini kesilib ketganligini bir ko'rsalar edi, deyapti Alloh taolo. Kengroq tafsiri mana shu yuti aytgandek, bu yuqoridagi izdan badal bo'lyapti. Ya'ni zulm qilgan kishilar valav yarallazina zolamu. Zulm qilgan kishilar, mushriklar bir ko'rsalar edi. Nimani? Iza tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Ergashilganlar, rahbarlar ergashganlardan yuz o'girib turganini bir ko'rsalar edi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, uni bilsaydi degan bo'ladi. Bilsangiding, ko'rsangiding desiz ham bo'ladi. Yuqorida aytgan tafsirlar hammasi bu yerga kelaveradi. Ya'ni qiyomat kunida ham va dunyoda ham ikkita tafsiri bor buni. Dunyoda ham bir boshiga qiyinchilik kelib qolgan vaqtda shirk va kufrda rahbar bo'lganlar ergashganlardan yuz o'girishadi. Va o'rtalaridagi sabablar, aloqalari kesilib ketganligini bir ko'rsaydi, dunyoda ham shunday. Dunyoda pirlariga, shayxlariga ibodat qilib yurgan insonlar agar boshlariga bir musibat kelib qolsa, pirlari ularni qanday tashab ketganligini ko'rsa, butun sabablar, butun aloqalar kesilganligini, bir-biriga mutlaqo begona ekanligini bir ko'rsaydi bular, ularga ibodat qilmas edi. Ularni sababidan shariatga xilof qilmas edi. Endi oxiratdagisi esa aniq. Oxiratda butun mushriklar o'zini shirkidan aloqasi kesiladi. Butun butlar mushriklardan yuz o'giradi. Biz xudo emas edik, sizlar bizni xudo qilib oldilaringiz dedi. Butun farishtalar farishtalarga ibodat qilganlardan yuz o'giradi, nafrat qiladi, la'nat bo'lsin senlarga deydi. Butun payg'ambarlar ularga ibodat qilib, ularga sig'inganlardan yuz o'girishadi. Tabarruk qiladi, biz sendan bezormiz deydi. Butun avliyolar, butun ruhlar, butun jinlar ularga ibodat qilgan narsalardan yuz o'girishadi. Bezormiz sendan deydi. Biz xudo emas edik, bizga ibodat qilgin demagan edik biz deydi. Hozir odamlar o'zlarini shayxlariga, pirlariga yoki ruhlarga ibodat qilib yurishibdi. Bu ruhlar bilan va shayxlar bilan qiyomat kunida tortishishadi ular. Biz sizlarga ibodat qiladik-ku. Sizlar bizni qutqaradi deb o'ylagan edik. Nimaga bizni qutqarmayapsizlar? Sen qachon aytdim men sizlarga qutqaraman deb? Men seni majburlab keldimmi? O'zing kelding meni oldimga. Kim seni majbur qilib keldi? Uyingga odam jo'natib olib kelganim yo'q-ku seni. Ya pul berib kelgin deganim yo'q, o'zing kelding. Men seni adashtirganim yo'q, o'zing adashding. O'zingni qalbing buzuq edi. Boshqalarga ergashsang bo'lar edi. Nimaga sen kelib bizga ergashding, bizga qo'shilding deydi. Men sendan bezorman deydi. Dunyoda ham qaramasdim-ku senga deydi. Gaplashmasdim ham-ku deydi. Shu yerda ba'zi so'plarda shayxlari bor. Hech so'plar bilan gaplashmaydi. Ba'zan chiqarkandan de bir qarab qo'yar ekan, kirib ketaverar ekan. Qiyomatda aytadi, men gaplashmasdim ham-ku, bezor edim-ku senlar bilan deydi. Va ko'rishmaydi ham hattoki. Ip berar ekan, odamlar ip tushadi, qimillatib, tarqab ketishaveradi. Nechi ming kilometrga safar qilishadi? Nima qildilaringiz desiz,
Aytadı biz bordik. Shayx hazratlari chiqdi. Keyin shayxga qarash joiz emas ekan, yerga qarab turishimiz kerak ekan. Keyin shayx o'tirdi dedi minbarga. 3 ta uzun-uzun iplar, 3idan shayx ushab olgan, 3 ta ip masjidning 3 tarafiga tarqatilgan. Hammamiz ana iplar ushadik. Keyin bir narsalarga va'da berdik, qaytib keldik. Bo'ldi shu. Qiyomatda yuz o'giradi bu shayxlari. Pirlari hammasi yuz o'giradi. Bu podshohlar shu podshohlarga ibodat qilyaptirgan vazirlar, askarlar, polislar, amniyat, istixborot, xoinlar, josuslar hammasidan yuz o'girishadi. Sizlar nimaga meni xudo qilib oldilaringiz deydi. Men sizlarga xudoman demadim-ku deydi. Butun rahbarlar ergashganlardan yuz o'giraveradi. Bir-biriga la'nat aytadi. Bir-biriga badduo qilishadi. Bir-birini so'kadi. Urush, janjal, to'palang. Qarang. Va taqatta'at bihimul asbab va varaul azab hammasi azobni ko'ryapti. Hammasi ko'ryaptiki, ularning natijasi jahannam. Ularning oqibati jahannam, boshqa holat yo'q. Va asboblar, sabablar kesilib ketdi. Sabab degan asbabun sababun kalimasining jami sabab lug'atda habl degan ip degani. İplar kesilib ketdi deyapti Alloh taolo. Butun aloqalar kesilib ketdi. Qiyomat kunida faqatgina shariatga muvofiq bo'lgan aloqalar qoladi xolos. Alloh yo'lidagi muhabbat, shariatga muvofiq payg'ambarga bo'lgan muhabbat va shariatga muvofiq mu'minlarga bo'lgan muhabbat shular qoladi xolos. Lekin shariatga xilof bo'lgan muhabbatlar hammasi bitadi. Shariatga xilof bo'lgan aloqalar hammasi bitadi. Hammasi kesilib ketadi. Masalan, hozir ko'pchilik sufilar o'zlarini pirlariga, shayxlariga, ruhlariga, qabrlariga aytadi, biz bunga bog'langanmiz dedi. O'sha bog'langanlar hammasi kesilib ketadi. Aloqamiz bor, taalluq qilamiz dedi, hammasi kesilib ketadi. Robitamiz, irtibotimiz bor dedi, hammasi kesilib ketadi. O'sha robitasi, taalluqi, bog'lanishi hammasi botilib ketadi. Taqattoat hammasi kesilib ketadi. Hiç qachon foyda bermaydi. Qarang, Alloh taolo hamma narsani ochiq-ochiq aytayaptiki, ertaga bu kunni ko'rganda odamlar, biz bilmabmiz ekan-ku buni. Bilganimizda qilmasidik demasin deb. Nima deyishigacha hammasini aytib beryapti Alloh taolo. Dunyoda ham, oxiratda ham ularning holati shu. 167-chi oyat. Va qolal lazina tabau law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Ve ergashganlar qanidi bizlarga qayta takror dunyoga kelishlik bo'lganda edi. Biz ham ulardan yuz o'girgan bo'lardik, ular bizdan yuz o'girganidek deyishdi. Shunday qilib Alloh taolo ularga a'mollarini hasratlar qilib ko'rsatadi. Va ular jahannamdan chiquvchi emaslar. Suyuti aytayaptilar va qolal lazina tabau law anna lana karratan raj'atan ila dunya. Ergashganlar aytayaptiki, o'sha shirk keltirgan mushriklar qanidi dunyoga bir qaytishlik bo'lganda edi bizga. Va law li tamanni. Law orzu uchun bo'lay, orzu qilishadi, qanidi koshki edi deb. Va natabarra javobuhu fanatabarrau. Biz yuz o'girardik, ya'ni yuz o'girgan bo'lardik men hum ulardan aymal al-matbu'in ergashilganlardan. Kama tabarra'u minna al-yawma. Bugun qiyomat kunida ular bizdan yuz o'girgandik. Kazalika ay kama arahum shiddata azabihi. Alloh taolo ularga azobining qattiqligini ko'rsatganidek va tabarra'u ba'zihim min ba'zin. Ba'zilari ba'zilardan yuz o'girganligini ko'rsatgandek. Yurihimullohu va amalahum as-sayyata hasaratin halun hala nadamatin. Ularning yomon amallarini ularga nadomat holatida ko'rsatadi alayhim o'zlariga. Va mahum bi xorijina minan nari ba'da dukhuliha. Ular jahannamga kirgandan keyin jahannam o'tidan chiquvchi emaslar. Mana bu oyat yuqoridagi oyatlarning taomi bo'lyapti. Allohga shirk keltirganlar nimaga ibodat qilgan bo'lsa bo'lsin, farishtaga ibodat qildimi, payg'ambargami, avliyogami, ruhgami, qabrgami, podshohgami, hukumatgami, siyosatgami, daraxtgami, nimaga ibodat qilgan bo'lsa bo'lsin, hammasi aytadiki, qanidi biz dunyoga bir marta qaytsak edik. Ya Robbi, bizni qaytargin dunyoga deydi. Bir marta qaytaylik.
Bunlar kıyamette bizden yüz ögürgendik. Biz hem dünyada onlardan yüz ögüremiz. Hiç bar mıyız onlar ya? Hiç kendi alakamız bu mıydı? Ne mi kısa kısın? Bizi öldüredi mi? Kırıp taşıydı mı? Yokatıp taşıydı mı? Beraber biz fakat senge ibadet kılamız deyişedi. Bir mette kayıtaylık deyiz. Peki Allah Teala kayıtar mıydı? Ne mi geldi? Çünkü kezzab bunlar. Din hazır nakısmaz ki o. Din, İslam, Kur'an, Hadis hemen seni mükemmel kılıp beyan kılıp verdi. Hiç kadar kemçilik yıkayken yok. Bir kayıtsa gidik deydi. Lekin Allah Teala onları da kayıtar mıydı? Çünkü kezzab. Eğer kayıtarsa yine şirk keltiradi bunlar. Eğer kayıtarsa yine şirk keltirişadi. Çünkü dünyada yani bunlar köp vaada bergen bunlar. Ötken derslerde ettim ki öyle ahd meselesi de. Başıken musibet kegen de müşrikler bütün butlarını terk etti. Ya Rabbi, o zinle başka hiç kim yok deydi. Allah Teala duasını kabul kıladı. Keyin imkoniyatlari bo'lgandan keyin yana Allohni unutadi, yana o'zini butiga, o'zini xudosiga ibodat qilaveradi. Dunyoda ko'p marta Alloh taolani uni bo'yniga qo'ygan, ko'rsatgan. Shuning uchun dunyodagi gapi ham bo'sh gap xolos. Qani edi biz qaytsak, endi ulardan yuz o'girardik deydi. Ammo shuni bilingki, aniq aytadi shuni bular. Shu gaplarni aniq aytadilar. Qarang, Qur'on shunday mukammal kitobki, butun ilmlarni aytib beryapti. Hayotda bo'ladigan hamma narsani aytib beryapti. Bu oxiratda bo'ladigan narsa. Endi Alloh saqlasinki, shulardan bo'lib qolmaslik kerak. Shunchalik oyatlarni bilib turib, eshitib turib, siz shunday deydiganlardan bo'lib qolsangiz qiyomat kunida. Ey Robbim, ular bizdan yuz o'girdi. Biz ham dunyoga qaytarilgan, biz ham ulardan yuz o'giraylik desangiz, unda eng badbaxt insonlardan bo'lib qolasiz. Shuncha narsani bilgandan keyin. Biz faqatgina senga ibodat qilamiz. Faqat sizga senga itoat qilamiz. Nima bo'lsa bo'lsin, Qur'on hadisda aytgani bo'lsin, deyishadi-yu, lekin foydasi yo'q. Kech bo'ldi. Dunyoda qilish kerak edi buni. Endi ular bu insonlar qaradiki, podsholaridan, avliyolaridan, shahidlardan, qabrlardan ularga hech qanday foyda kelmadi. Endi o'zlarini amaliga qaraydi. Biz ba'zan yaxshi amallar qilardik, nima bo'ldiki ular deb amallariga qaraydi. Alloh aytayaptiki, kazalika butlariga bo'lgan ishonchlarni bekarga chiqargandik, pushaymonlikka aylantirgandik. Va hali bir aloqalari bor edi, har xil bayat qilishgan edi, robitasi bor edi, vasilasi bor edi, vositasi bor edi. Shularni hammasini nadomatga aylantirgandik. Yurihimullohu a'malahum hasaratin alayhim. Ularni amallarini o'zlariga hasrat qilib, nadomat qilib ko'rsatadi. Qaraydiki, bir tuzukuru amali ham yo'q. Yo'qda buni amali. Alloh uchun amal qilmagan-ku bu. Butun hayoti o'sha podsho uchun o'tib ketibdi. Yo qabr uchun o'tib ketibdi. Yo o'sha shirk keltirgan narsalar uchun o'tib ketgan. Zotan lain ashrokta la yahbatanna amaluk. Alloh aytayapti, agar shirk keltirsang, amaling hammasi botilib ketadi, deyapti. Amal yo'q. Bo'sh, hayoti bekor o'tib ketgan ahmoqlik bilan. Shuning uchun amallariga qarab pushaymon bo'lishadi. Umri zoyi bo'pti. Bekor. Qancha pul sarflabdi, foydasi yo'q. Mehnat qilibdi, charchabdi, foydasi yo'q. Qiynalibdi, foydasi yo'q. Bu mushriklar o'zlaricha shu shirk yo'lida qiynalishyapti, qandaydir fidokorlik qilishyapti, ammo hammasi bo'sh, hammasi bekor. Endi ular qaraydiki, jahannamdan boshqa narsa yo'q. Ilohlardan foyda kelmadi, amallardan foyda kelmadi. Endi jahannam tarafga qarashadiki, jahannamdan boshqa chora yo'q. Jahannamdan chiqarmikin bular? Yani cehenneme ketiyapmız, başka çare yok. Yerden çıkarmız mikin? Allah'a şirk keltirmegen günahkar Müslümanlar cehennemge düşüp cezasına gelenken çıkardı ki bizden çıkar mikin biz? Dişede Allah'a deyipti ki وَمَا هُمْ بِخَارِج۪ينَ مِنَنَّرْ Ular cehennemden çıkıcı emezler. Cehennemde ebedi kaladı indi ular. Kanayım? Allah saklasın. Şimdi kılıblar dünyada hem ahirette hem rasva buluyordu. Cehennemde ebedi kaladılar. Bu ayetten ma'lum bo'lyapti ki, cehennem abadi ekan. Kimiki cehennem abadi emas, bir kuni bitadi desa, kafir bo'ladi. Chunki Alloh aytayapti, "Va ma hum bi xorijina minan nar." Ular cehennemden chiquvchi emaslar. Abadiyan cehennemda qoladilar. Cehennemda abadi qolishligi uchun cehennem ham abadi bo'lishlik kerak. Alloh subhanahu va taolo butun ummatni shirk, kufr marazidan, najosatdan saqlasin. Va mana bunday pushaymon, xorlik, nadomat holatiga tushib qolishlikdan saqlasin.